aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi videoyimizda asosiy ko'rib chiqadigan ma'lumotlar bu gipertenziyani tashxislash jarayonidir ko'rib turibsiz ekranimizni to'rtta qismga bo'lib olganmiz va bu to'rtta qism aynan gipertenziyani diagnostikasi ishlatiladigan asosiy 4 ta usul yoki 4 ta bosqichni o'z ichiga oladi keling birinchi bosqichdan va eng oddiy tekshiruv usulidan boshlaymiz xo'sh bu tekshiruv usuli nima ekan bu tekshiruv usuli albatta qon bosimini tonometr yordamida aniqlashdir bunda tonometrning manjetasi yelka qismiga yoki yelka suyagini ustki qismiga qo'yiladi va bunda uning ich qismiga havo yuboriladi havo yuborilganda u qon o'tishini to'xtatadi demak qon o'tishi to'xtaydi va bu yerda qon o'tishi to'xtagandan keyin asta sekin manjetadan havo chiqarish boshlanadi va bunda karotkov tonlari hosil bo'ladi shu tonlarni paydo bo'lishi va yo'qolishiga qarab sistolik va diastolik bosimlar aniqlanadi masalan bir mm. yuz yigirmaga sakson millimetr simob ustuni yoki keyingi o'lchanganda bir yuz o'ttizga sakson millimetr simob ustuni demak bir necha marta qon bosimi o'lchanadi bir necha marta o'lchangandan keyin shu bosqichlarda aniqlangan qon bosimlari ko'tarilgan yoki normada ekanligi agar ko'tarilgan bo'lsa u gipertenziyaning qaysi bosqichi birinchi ikkinchi yoki uchinchi bosqichi ekanligini aniqlab olish mumkin endi bu yerda aynan bir necha marta qon bosimini o'lchanishiga asosiy sabab bir marta o'lchaganimizda unda fiziologik gipertenziya bo'lishi mumkin lekin keyingi o'lchaganimizda norma chiqishi mumkin va bundan tashqari oq xalat gipertenziyasi deb nomlangan holat ham mavjud ya'ni biror bir kishi tekshiruvga kelgandagina qon bosimi ko'tarilganligi aniqlanadi boshqa paytda esa normada kuzatilishi mumkin yana bitta qon bosimini turi mavjud bu yashiringan qon bosimi deb ataladi ya'ni unda tekshiruvlar natijasida qon bosimi aniqlanmaydi ko'tarilganligi lekin boshqa paytlari qon bosimi ko'tarilib yuradi ya'ni tekshiruv paytida norma chiqadi lekin undan boshqa paytlarda qon bosimi ko'tarilgan bo'lishi mumkin shu holatlarni diagnostikasi uchun sutkalik qon bosimini aniqlovchi apparatlar ham mavjud demak bu birinchi usul edi birinchi tekshiruv usuli ya'ni tonometriya usulidir endi ikkinchi usulga o'tamiz ikkinchi usulda asosiy qilinadigan ishlar bu qon analizi bilan bog'liq ya'ni qon tarkibidagi turli xil moddalarni konsentratsiyasi miqdorini aniqlashdir bu amaliyotni yoki bu tekshiruv usulini amalga oshirishdan asosiy maqsad ikkita bulardan birinchisi gipertenziyaning ikkilamchi sababi mavjud bo'lsa uni aniqlash ya'ni ma'lum bir sabab mavjud shuni ta'sirida gipertenziya rivojlanyapti demak bu birinchi sabab ekan ikkinchi sabab aynan gipertenziya natijasida organ sistemalar qay darajada shikastlangan shuni aniqlab olish mumkin keling yozib qo'yamiz ikkita asosiy sababni birinchisi bu ikkilamchi sababni aniqlash ikkinchisi esa bu organni shikastlanish darajasini baholash organni shikastlanish darajasini baholash xo'sh bunda qaysi moddalar asosiy tekshiriladi keling shular haqida gaplashamiz asosiy tekshiriladigan moddalar machevina va kratinindir ya'ni bu ikkita modda buyrakni funksiyasiga baho berish imkoniyatini beradi keling birinchi bo'lib mochevinadan boshlaymiz machivina moddasi aminokislotalarni metabolizmida demak yozib qo'yamiz aminokislotalarni metabolizmida hosil bo'ladi va unda hosil bo'lgan azot qoldiqlari xususan ammiak moddasi yoki ammoniy moddasi o'z navbatida jigarga boradi va jigarda machivinani sintezi amalga oshiriladi shu seklda aminokislotadan ammoniy yoni yoki ammiak hosil bo'ldi buni azot qoldig'i deymiz va u jigarga bordi jigarda oxirgi mahsulot hisoblangan machivina shakllanadi va shu machivinani organizmdan chiqarib yuborilishi bu buyraklar bilan bog'langan demak buyraklar endi tasavvur qiling shu buyraklar normada ishlamaydigan bo'lsa ya'ni ularni funksiyasi pasayadigan bo'lsa unda organizmda machivinaning miqdori ko'tarilib ketadi shunga qarab buyrakni funksiyasiga qisman baho berish mumkin e'tibor beramiz qisman so'zini ishlatyapmiz chunki mоhevinan ko'tarilishiga olib keladigan boshqa holatlar ham mavjud masalan organizm suvsizlanganda ich ketganda machevina ko'tariladi ya'ni organizmda tutib qolinadi bu holat buyraknin yaxshi ishlamayotganidan darak bermaydi endi ikkinchi moddaga o'tamiz ikkinchi modda bu kreatinin moddasidir bu modda asosan mushaklardan hosil bo'ladi demak uni kelib chiqishi mushaklar bilan bog'langan va mushaklar ish bajarganda mushaklardagi metabolizm natijasida kreatinin hosil bo'ladi va bu kreatinin o'z navbatida buyraklar orqali organizmdan chiqarib yuboriladi demak bu ham buyrak orqali organizmdan chiqarib yuboriladi yana yuqoridagi holat ya'ni, yani buyrakni funksiyasi pasayadigan bo'lsa unda kasalliklar mavjud bo'lsa xususan gipertenziya kasalligini asorati sifatida buyrakni funksiyasi pasayadigan bo'lsa unda organizmda kreatininning miqdori ko'tarila boshlaydi va shunga qarab biz buyrakni funksiyasiga baho berishimiz mumkin bo'ladi demak buyrakni funksiyasiga baho berishimiz mumkin endi mana shu yerda e'tibor beradigan joyi mavjud ya'ni aytib o'tdik biz asosiy kratin moddasi mushakdan shakllanar ekan endi mushakni miqdoriga qarab kreatin miqdori ham o'zgaradi buni ayniqsa yosh yaş, o'rta yoshdagi odamlarni mushak miqdori bilan qarilardagi mushak miqdorini solishtirish orqali tushunib olishimiz mumkin tabiiyki qarilarda mushakda mushak massasini kamligi kreatinin hosil bo'lishini ham kamaytiradi va bu kratinin buyrak funksiyasi pasaygan taqdirda ham unchalik ko'tarilib ketmasligi mumkin va bundan tashqari ikkinchi toifa kishilar mavjud bu toifa kishilar homiladorlardir ya'ni homiladorlarda kreatinin miqdori past yuradi yani normada nol sakkiz bir butun ikki miqdorda bo'ladigan bo'lsa homiladorlarda shu ko'rsatkich nol olti birni tashkil qiladi demak ikki toifa odamlarni aytib o'tdik bulardan birinchisi bu homiladorlar ikkinchisi esa yoshi katta qarilar shu toifa kishilarda kratinin miqdorini baholayotganda ularni yoshiga bog'liq bo'lgan xususiyatlar yoki homiladorligga e'tibor berish zarur xo'sh endi bu ikkita moddani normadagi ko'rsatkichlarini bilib qo'yishimiz kerak chunki qon analizi ko'rsatilganda uni ko'tarilgan yoki pasayganligiga baho berish uchun biz normadagi konsentratsiyalarni bilishimiz zarur keling yozib olamiz demak normada machivinaning konsentratsiyasi ikki yarim sakkiz millimol litr ya'ni bir litrda ikki yarim sakkiz millimolni tashkil qiladi yoki uni boshqa birlikda yozadigan bo'lsak bu o'n yigirma milligram desilletrni tashkil qiladi bu mohevinani normadagi qondagi miqdoridir endi kratinin uchun ham shunday ikkita norma miqdori mavjud keling shuni yozib olamiz birinchisi nol besh bir milligram dilletr ikkinchi ko'rinishda qirq to'rt sakson sakkiz millimol litr demak bu kreatininning normadagi miqdori ekan shu ko'rsatkichlarga asoslanib machivina va kreatinin ko'tarilgan yoki kamayganligiga baho beramiz undan keyin yana aniqlanadigan ikkita modda mavjud bular gulikokartikoid moddasi yoki uni qondagi miqdori keyingisi esa gulyukozani miqdoridir xo'sh ular nima uchun kerak bo'ladi keling birinchi bo'lib gulikkartikoidni yozib olamiz demak glyukokartikoid yoki kartizol deb yozib qo'yishimiz mumkin va bu kortizol miqdori kushing sindromi deb nomlangan holatda ko'tariladi va bu kushing sindromida kartizol miqdorining ko'tarilishi o'z navbatida ikkilamchi gipertenziyani shakllanishiga olib kelishi mumkin keyingi holat bu gulyukozani miqdori ekanligini aytib o'tdik demak gulyukozaning miqdori bu glyukoza miqdorining ko'tarilishi qandli diabet deb nomlangan holatda de kuzatiladi va bu qandli diabet gipertenziyaning va yurak kasalliklarining rivojlanib ketishiga asoratlanishiga o'zini ta'sirini ko'rsatuvchi holatdir bundan tashqari lipid profilini tekshirish ham muhim ahamiyatga ega ya'ni qondagi lipid moddalarning miqdori gipertenziyaning va yurak kasalliklarining rivojlanib ketishiga ta'sir ko'rsatuvchi muhim faktorlardan biridir endi davom etamiz uchinchi tekshiruv usuli yoki qilinadigan holatni ko'rib chiqamiz demak uchinchi qilinadigan ish bu elektrokardiografiya tekshiruv usulidir qisqa shaklda ekg va bu elektrokardiografiya tekshiruv usulida nima qilinadi elektrokardiografiya usuli yurakni elektr faolligini baholash uchun ishlatiladi va uni normadagi ko'rinishi taxminan quyidagicha ko'rinishga ega ya'ni unda ko'rib turibsiz p q r s t tishlari mavjud demak normada elektrokardiogrammada p q r s t tishlari paydo bo'lar ekan endi gipertenziya kasalligida r er tishlarni o'lchami o'zgaradi ya'ni r er tishlarni o'lchami normadan yirikroq ko'rinishga ega bo'ladi demak r er. o'lchami yiriklashadi yoki balandlashadi shu holatga qarab biz yurakda gipertrofiya borligiga baho beramiz aniqroq qilib aytsak chap qorinchaning gipertrofiyasi lekin bu ekg yoki elektrokardiografiya usuli doim ham sezgir bo'lavermaydi shu sababli yana bitta qo'shimcha tekshiruv usuli mavjud bu ko'krak qafasining rentgenogrammasi u taxminan quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni rentgenografiya usuli yordamida biz ko'krak qafasini tasvirga olamiz va bunda ko'krak qafasidagi o'lchamiga qarab biz yurakni o'lchami kattalashgan yoki normada ekanligiga baho beramiz aynan gipertenziya holatida yurakni o'lchami yiriklashadi ayniqsa chap qorinchaning biz yuqorida aytib o'tdik chap qorincha gipertrofiyasini demak chap qorincha gipertrofiyasi natijasida rentgenogrammada biz o'zgarishni ko'ramiz ya'ni chap qorinchani ozgina bo'rtib chiqib joylashganligini uni chap o'lchamlarini yiriklashganligi ko'rinadi bu nima uchun shakllanadi buning asosiy sababi gipertenziya natijasida yurakka tushadigan yuklama oshadi va bu yuklama chap qorinchaning gipertrofiyasiga olib keladi va bu gipertrofiyani biz ko'krak qafasini rentgenogrammasida ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak biz ushbu videoyimizda gipertenziyani tashxislash jarayoni unda qilinadigan asosiy to'rtta bosqichni ko'rib chiqdik demak oxirgi to'rtinchi bosqichida birinchi bosqichda biz tonometriya usuli yordamida qon bosimini aniqlab olamiz unga baho beramiz undan keyin qon analizini o'tkazamiz va unda kerakli moddalarning konsentratsiyasiga baho berib undan keyin elektrokardiografiya tekshiruv usuli va oxirida ko'krak qafasini rentgenografiya usuli yordamida qon bosimini tashxislash jarayonini tugatamiz